shuning uchun aytadiki ey payg'ambar davrida yashaganimda qaniydi demagin deydi qaydan bilasan o'sha davrda tug'ilganingda payg'ambarga tosh otadiganlarni qatoridan bo'lishing mumkin edi kovushlarni kim qonga to'ldirdi odamlar shuni chun rasululloh davridari yashaganimda qani edi rasululloh alayhissalom man do'stlarimni sog'indim deganlarida sahobalar bitta qarashgan rasulullohga yonlarida o'tir ey rasululloh manaku biz deyishdi sizlar mani do'stlarim emassizlar sizlar mani sahobalarimsizlar dedilar mani do'stlarim mandan keyin mani ko'rmasdan qilganimni qiladi mani primoy eshitmasdan gapirganimni qiladi mani ko'rmasdan manga taqlid qiladi mani ko'rmasdan manga iymon keltiradi shular do'stlarim dedilar bu degani siz aytdilar mana aytdilar rasululloh ayhi biz rasulullohni do'stlari biz, biz biz, qiyomatda inshaolloh rasululloh do'stlarni shafoat qiladilar do'zaxga kirgizmaysan ey alloh kirgizmadi bular mani do'stim mana o'ng qo'lda nimaga ovqat yeyapmiz rasulullohni ko'rmadiki o'ng qo'lda yeyayotganlarini lekin rasululloh alayhissalom o'ng qo'lda yemagan ekanlar desa yemayapmizmi bismilloh degan ekanlar desa deyapmizmi musfa ishlatgan ekanlar desa ishlatyapmizmi rasululloh namozni mana bunday o'qigan ekanlar desa bosh ustiga shunday o'qiyapmizmi rasululloh bunday odobli bo'lgan ekanlar xullas ancha buncha odam e rasululloh alayhissalom buni noto'g'ri deganlar desangiz tek qoladi shu biz bizro do'stlari biz biz qo'rqmay davo qiling biz, biz, biz rasululloh do'stlari